Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sankt Peterburgdan, Moskvadan Toshkentga ketmoqchi bo'lgan ukalarimiz uchun mana sizlarga tavsiya qilamiz. Российский nomerda dokumenti yo'qlar uchun juda qulayliklariga ega. Платный yo'l bilan yuramiz. До Kazangacha, Kazandan Orenburggacha xudo xohlasa chiroyli qilib dokument yo'qlarni muammosiz российский territoriyadan O'zbekistongacha muammosiz olib ketamiz, akalar. Reyslarimiz har kuni bor. Bu chap tarafga O'zbekiston российский nomerlarimizni qoldirib o'tib ketamiz. Xudo xohlasa, Yutong avtobuslarimiz hamma qulayliklariga ega. Avtobus ish holatida, konditsioner, hamma sharoiti bor, akalar. Места si 51 ta места dan iborat. Bayramgacha ulgurib olinglar, akalar, opa singillar, 4000 rubldan прямо o'zimiz bilan bog'lanaverasizlar. Xudo xohlasa, shunaqa комфортный avtobuslarimiz sizlarning xizmatingizda bo'ladi. Avtobus ish holatida, зарядка устройство, mana zaryadkalari bor. Konditsioneri mavjud. Mana monitori bor, akalar. Televizor ko'rib ketish shu bitta, ikkita. Xullas, avtobus yangi zamonaviy avtobuslarimiz sizlarning xizmatingizda, aziz yurtdoshlar. Telefon qilib batafsil ma'lumotlarni olishinglar mumkin. Tanlovda adashmanglar.